Assalomu alaykum, Uzchess kanali obunachilari. Sizlar bilan eksklyuziv video. Hozir musobaqa g'olibi Yakubayev Nodirbek bilan to'g'ridan-to'g'ri efirdamiz. O'ylaymizki, bu intervyularga manzur keladi. Nodirbek, assalomu alaykum. Qanday katta musobaqani yutgandan keyin emotsiyalar qanaqa? Meniki to'g'risi juda ham ko'payib ketdi. Iloji bo'lsa o'rningdan ham gapirib bermoqchiman, lekin mayli, o'zingga qoldiramiz. Hammasi joyida. Xursandman albatta yutganimdan, lekin hali oldinda musobaqalar ko'p. Juda ham xursand bo'lish kerakmas deb o'ylayman. Oldimizda hali Grand Swiss, ya'ni katta Shvetsiya musobaqasi bor. Talabgorlar musobaqasiga chiqishga harakat qilib ko'ramiz. Juda yaxshi. Xo'p, ko'pchilik muxlislarimiz so'rashyapti. O'zbekistonlik birinchi, ikkinchi o'rin uchun o'ynashdi. Bunaqangi holat ichki muhit, ya'ni raqobat kuchayganidan dalolatmi yoki bu chisto slucaynostmi? Slucaynostmas. Ular so'rashyapti-da, qizishyapti. Nimaga faqat biz Abzod Tarifni ko'rganmiz, Abzod Tarifni ko'rganmiz. Mana Yakubayev bor ekan-ku deb. Jamshidbek ham yozdi Xorazmdan, sinfdoshim. Ayniqsa so'rab oldi. Yo'q, men misol uchun keyin 700-2800 shaxmatchilardan kam o'ynayman deb hisoblamayman o'zimni. Ba'zi narsalar yetishmasligi sababli, misol uchun professional yondashuv yoki bo'lmasam nima deydi, rejim deydi, misol uchun kunlik rejimni haligi tayyorgarlik, undan tashqari tayyorgarlikdan tashqari rejim hammasini yo'lga qo'yilishi oqibatida men o'zimni kuchimda, o'zimni darajamda o'ynab bera oldim bu musobaqada. Shunday. Lekin men ulardan o'zimni kuchsiz deb hisoblamayman. Juda yaxshi. Bu yaxshi xarakter, yaxshi sifat. Xo'p, endigi savol. Kelajakdagi rejalar. Bugun meni bilishim bo'yicha Angliyaga uchib ketasiz. Ha, bugun Londonga uchib ketamiz, Angliyaga. Javohir bilan birgalikda. U yerda shu aytganimdek Grand Swiss katta Shvetsiyacha musobaqa bo'ladi. 9 ta tur u ham. 11 ta tur. Ha, 11 ta tur. U yerda 11 ta tur. U yerda bundan ham kuchliroq raqiblar bo'ladi, chunki u yerda biz reyting bo'yicha outsider hisoblanamiz. Aha, juda yaxshi. Shuning uchun harakat qilamiz, lekin reyting bu shunchaki nima deydi? Shunchaki sifra. Sifra. Shunchaki ko'rsatkich. Biz buni amalda ko'rdik. Magnus Carlsonda qayd etgan natijasini, o'sha reyting yo'qotganligini, undan tashqari Hikaru Nakamura umuman olganda bu faqat reyting ko'rsatkich, ya'ni raqamlar, to'g'ri aytdingiz. Shunchaki so'. Shunday. Endigi savolim bu juda ham dolzarb, chunki ko'plab o'sha ijtimoiy tarmoqlarda yozishyapti. Nodirbek chit ishlatgan, Nodirbek chiter va hokazo va hokazo. Ularga nisbatan qarab bemalol fikringizni aytsangiz bo'ladi hozir. Hammasiga kulib qo'ydim dedi. Takrorlayman. Hammasiga kulib qo'ydim. Eshitdinglar-a, demak, hammalarga kulib qo'ydik. Xohlasanglar subtitrda, rus tili, ingliz tilida, umuman xohlagan tilinglarda tarjima qilib olishingiz mumkin. Nodirbek, keyingi o'yinlarga zafarlar tilaymiz. Malades. Rahmat. Xudo xolasa Grand Swiss'da ham yaxshi natijalar bilan kutasiz. Xudo xolasa. Uzchess kanali uchun maxsus bo'ldi, do'stlar.